Dungam ovqatganing hamrohi. E, ha, ha, nima yoshinib ketyapsiz, ukajon? Bu yoqqa kecha. E, basharangga ot tepdim. Nima bo'ldi, ukajon? Qaramang, amaki, momam aytdi, Fozil chaqmoqni ko'zi qattiq, ko'chaga chiqsang qora kuya surtib chiq, ko'z tegmaydi dedi. Shunaqa dedimi? Bor, yo'qol. Qaramayapsizmi? Ben nima qarayman, o'libmanmi senga qarab? Bor, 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 kelaver. Ha, palakat ko'z tekkanga ham yomon ko'z tegdimi deymanda. Tiryoq sotkingni hech narsa qilmadim. Ha, ukajon, qora kuyang ish bermabdi-ku. Voy, momang adashibdi-da. San ham palakat bola ekansan, ey. E, Fozil chaqmoq. Sasiq, ey, Jo'rabek sariq qalay? Uylar, yangi uylar muborak bo'lsin, ey, gap yo'q, gap yo'q. Kelin pirpirak ko'ylaklar muborak bo'lsin, muncha chiroyli bu. Xush kelibsizlar. O, vannalari ham kenggina ekan, kattagina ekan, ko'z tegmasin. Ko'z tegmasin, zo'r ekan. Ichkari kiramiz. Zo'r ekan. Ko'z tegmasin. Qani ilohi omin. Qadam yetdi, balo yetmasin. Va nima bo'ldi? Voy, ulay, dadasi vannadagi truba yorilib, fashillab suv oqib ketdi.